Assalomu alaykum, mening aziz o'quvchilarim. Hozir darsimiz 2-sinflarda o'qish darsi. O'qish darsidan oldingi darsda sizlar bilan Aziz Abdurazzoqning Yozning ziynati she'rini o'qib o'rgangan edik. Sizlarga uyga vazifa qilib she'rni ifodali o'qish, agar uni xohlasangiz, yodlash ham tayinlangan edi. Esingizdami? Demak, she'rdan qaldirg'ochni ini haqidagi misralarni topib o'qishingiz kerak va uni rasmini chizishingiz kerak edi. Siz bu vazifani bajardingizmi? She'rdan qaldirg'ochni ini haqidagi misralarni topa oldingizmi? Barakalla. Bundan tashqari she'rni ifodali o'qib, agar xohlasangiz, uni yodlab berishingiz kerak. Kelinglar, she'rdan qaldirg'ochni ini haqidagi misralarni topib o'qiymiz. Birgalikda albatta. Mo'ljallari loy makon. Tez qurilib bitadi. Ichidan duv polapon uchib chiqib ketadi. Oldingi darslarda sizlarga aytib o'tgandim, yana takrorlayman bolajonlar. Qaldirg'ochlar o'zlarini indlarini loydan, xashakdan mustahkam qilib qurar ekan. Ularning indlari yarim doira shaklida. Bilasizmi bolajonlar, qaldirg'ochlar o'zlarining inlarini mehnat qilib quradilar. Hech qaldirg'och in qurganini ko'rganmisiz? Bu jarayonni kuzatganmisiz? Juda ham qiziqarli bo'lsa kerak. Kelinglar birgalikda qaldirg'ochni mana bolajonlar, ko'rdingizmi? Qaldirg'och avval birinchi o'rinda o'ziga in quradi. Demak, mart oylarida uchib keladi qaldirg'och va in quradi. Va mana shu inida o'z polaponlarini oziqlantiradi. Qaldirg'och bir yilda 1-2 marta tuxum qo'yadi. Va 4-6 tagacha bola ochadi. U hasharotlarni yeb, o'z polaponlarini ham hasharotlar orqali oziqlantiradi. Demak, she'rdan qaldirg'och tasvirlangan misralarni topib o'qing va rasmini chizing. Biz oldingi safar sizlar bilan mana shu amaliy topshiriqni bajargan edik. Siz qaldirg'ochni rasmini chiza oldingizmi?
Demak, she'rda qaldirg'och haqida shunday deyilgan. Kiyimlari oq-qora. Ipak kabi mayindir. Ko'zlari sho'x, qop-qora. Mo'ljallari tayindir. Demak, chizgan edik rasmini, rasm o'xshadimi, qarang. Qaldirg'ochni rasmini sizlarga oldingi darsda bosqichma-bosqich chizishni o'rgatgan edim. Sizlarda ham xuddi shunday chiqdimi? Barakalla bolajonlar. Demak, qaldirg'och haqidagi fikrlarimizni uyg'unlashtirgan holda, oldingi mavzu bilan bog'lagan holda bugungi yangi mavzuyimiz qaldirg'och bilan beshik tervatar. Qaldirg'och bilan beshik tervatar ertagini 60 o'sarif yozganlar. 60 o'sarif bolalarning sevimli hikoya nafis yozuvchisi. Ular juda ko'p ertaklar, hikoyalar yozganlar. Bugun sizlar bilan qaldirg'och bilan beshik tervatar ertagini o'qib o'rganamiz. Demak, siz qaldirg'och haqida, uni qanday ko'payishi haqida va umuman qaldirg'ochni yashash tarzini bilasiz. Bu ertagimizda beshik tervatar ham bor. Qani o'qiylik-chi, ertak nima haqida ekan? Ekran qarshisiga yaqinroq keling, ertakni sizlarga birinchi qismini o'qib beraman. Yozda bor ekan. Qishda yo'q ekan. Bir qaldirg'och bo'lgan ekan. U qishda issiq mamlakatlarga uchib ketar ekan-da, bahorda yana qaytib kelar ekan. Tumshug'ida loy tashib in qurar ekan. Tuxum qo'yib bola ochar ekan. Hech kim uning uyini buzmas, bolalarga teginmas ekan. Bir kuni qaldirg'och o'rik shoxiga qo'nib, yemish axtarayotgan paytda oyoqlari uzun, yashil ko'ylakli bir hasharotga ko'zi tushibdi. U qaldirg'ochga qarab, "Ha" deb tebranar emish. "Kimsan? Nima ish qilyapsan?" deb so'rabdi qaldirg'och uni tanimasdan. Beshik tervatarman. Odamlarni chaqadigan chivin, qora pashshalarni tutib yeyman. Sen ham odamlarga ziyon keltirmas ekansan. Jilmayib vijirlab qaldirg'och. Kelik kelamiz, do'st bo'laylik. Juda yaxshi, debdi beshik tervatar. Ikkalasi ahil o'rtoq bo'lib, inoq yashay boshlashibdi. Bolajonlar, mana shu yerga kelganda ertagimizning birinchi qismi tugaydi. Ertagimizning ikkinchi qismiga qiziqayotgan bo'lsangiz, men uni sizlarga keyingi darslarda o'qib o'rgataman. Demak, bugungi ertagimiz bo'yicha savol-javoblar o'tkazamiz. Bundan avval sizlarga beshik tervatar haqida siz bilgan va bilmagan ma'lumotlarni aytib o'tmoqchiman. Siz qaldirg'och haqida bilasiz, lekin beshik tervatar haqida gapirmagan edim. Ana endi sizlarga so'zlab beraman. Beshik tervatar hasharotlar turkumiga kiradi. Tanasi yirik va cho'ziq. Boshi tanasidan aniq ajralib turadi. Juda harakatchan. Boshining ikki yonida yirik-yirik ko'zlar joylashgan. Oldingi oyoqlari yirik va uzun. Tutuvchi. Ichki tomonida yirik tikanlari bor. Hech kuzatganmisiz beshik tervatarni? Haqiqatan ham uning oyoqlarida tikanlari bor, to'g'rimi? Boshqa oyoqlari yuguruvchi. Qanotlari yaxshi rivojlangan bo'ladi. To'rsimon holatda bo'ladi. Qorni esa cho'ziq, yumshoq bo'ladi. 10 bo'g'imdan iborat bo'ladi. Xavf-xatar tug'ilganida yoki o'lja poylayotganida oldingi oyoqlari va tanasining oldingi qismini dast ko'tarib tebranib turadi. Shuning uchun ham beshik tervatar deb atashadi. Mana beshik tervatar haqida ham ma'lumotga ega bo'ldingiz. Ana endi ertakka qaytamiz. Ertakdan qaldirg'och va beshik tervatarning gaplarini topib o'qing. Keling bolajonlar, qiziqarli o'yin o'tkazamiz. Suhbat o'tkazamiz. Ya'ni siz ertakdan beshik tervatarning gaplarini topib o'qiysiz, men esa qaldirg'ochning gaplarini topib o'qiyman. Natijada
suhbat hosil bo'ladi. Demak, kitobingizni ochib, beshik tervatar va qaldirg'och ertagini ochib, siz ertakdan beshik tervatarning gaplarini topib turing. Qayerdan boshlanishini sizlarga eslatib o'taman. Bir kuni qaldirg'och o'rik shoxiga qo'nib, yemish axtarayotgan paytda oyoqlari uzun, yashil ko'ylakli bir hasharotga ko'zi tushibdi deb boshlanadigan joyidan boshlaymiz. Topdingizmi? U qaldirg'ochga qarab, "Ha" deb tebranar emish. Bolajonlar, xohlasangiz ekrandan, xohlasangiz darsligingizdan o'qishingiz mumkin. Agar ekrandan o'qimoqchi bo'lsangiz, ekrandan aynan sizning so'zlaringizni ko'k rangli harflar bilan belgilab qo'yganman. Yashil rangli harflar da belgilangan so'zlar bu qaldirg'ochga, ya'ni menga tegishli. Kelishdik-a? Boshladik. Kimsan? Nima ish qilasan? Deb so'rabdi qaldirg'och uni tanimay. Endi siz o'qing. Sen ham odamlarga ziyon keltirmas ekansan. Jilmayib vijirlabdi qaldirg'och. Kel, ikkalamiz do'st bo'laylik. Debdi beshik tervatar. Ikkalasi ahl o'rtoq bo'lib, inoq yashay boshlashibdi. Mana bolajonlar, suhbat jarayonimiz sizga yoqdimi? Siz yana ham qaldirg'och bilan beshik tervatarning so'zlarini yodingizda saqlab qoldingizmi? Barakalla. Mana rasmda ko'rib turganingiz bu beshik tervatar. Menimcha ko'pchilik bolalar beshik tervatarni hatto ushlab ham ko'rishgan, to'g'rimi? Lekin beshik tervatardan ehtiyotkorroq bo'lish kerak. Uni jahlini chiqarmaslik kerak. Bu esa bizni mehnatkash, sevimli qaldirg'ochimiz. Bilasizlarmi bolajonlar? Qaldirg'ochlar eng tinch va farovon joylarga in qurishar ekan. Sizlarning ham hovlingizga qaldirg'och in qurganmi? Men juda ko'p hovlilarni bilaman. Qaldirg'och in qurib, ana o'sha yerda palaponlarini katta qilib, voyaga yetkazgan. Aynan mana shu qaldirg'ochlar issiq mamlakatlarni juda ham yaxshi ko'rishadi. Chunki issiqda, siz bilasiz, bizga ziyon keltiradigan pashshalar, chivinlar ko'payadi. Ana o'sha pashsha va chivinlarni yeb kun ko'radigan eng yoqimli va mehnatkash qush bu qaldirg'och bo'ladi. Sekin astalik bilan sovuq tushganda, ya'ni avgust oyining oxirlarida qaldirg'och o'zi ochgan palaponlari, ya'ni oilasi bilan birgalikda issiq o'lkalarga uchib ketar ekan. Sizlarga bugungi o'qish darsidan uyga topshiriq beraman. Bugungi o'qish darsi sizlarga tushunarli bo'ldimi? Ertakning ma'nosini tushundingizmi? Unday bo'lsa, topshiriqlarni qabul qiling. Siz ertakni birinchi qismini ifodali o'qiysiz. Ma'nosini tushunib olishga harakat qiling. Qaldirg'och va beshik tervatar haqida ma'lumotlarni daftaringizga yozing. Esingizdami tarmoqlar yozar edik? Demak, qaldirg'ochni rasmini chizasiz va unga oid ma'lumotlarni yozasiz. Beshik tervatarni ham xuddi shunday qilasiz. Rasmini chizib, beshik tervatar haqida bilgan ma'lumotlaringizni, darsdan olgan ma'lumotlaringizni yozib qo'yasiz. Agar darsimiz sizlarga tushunarli bo'lgan bo'lsa, men bugungi darsimizni yakunlayman va sizlar bilan xayrlashib qolaman. Xayr, sog' omon bo'ling.